ishlar bo'limlarida xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor lavozimlari tashkil etildi. Bugun ular qanday faoliyat olib bormoqda? Bu haqda hozirgi lavhada so'z boradi. 6 yoshida ota-onasidan bir kunda ayrilgan Sevarani o'sha paytda ammasi o'z tarbiyasiga olib voyaga yetkazadi. 25 yoshli bu qiz bugun yaxshi bir oilaning kelinchagi. Ammo har bir yosh kelinlarda uchraydigan kichik muammolar uni ham chetlab o'tgani yo'q. Uydagi muammolar aslida qani kelin kelishmovchiligi, mahallaga chiqdim, shunaqa bo'ldi, kelisha olmayapmiz, kunda shunda janjal bo'ldi dedim. Keyin bo'lib telefonda gaplashdi, uyimizga borishdi. Menga xop degin deyishdi, shu ish aytganlarini qilgin, aytmaganlarini qilma deyishdi. Ortiqcha muammoying yo'qsan deb aytishdi. Shundan aqlodim, aytgan, kattalarni aytganini qildim, haqiqatda hammasi joy-joyiga tushib ketdi. Sevaraning oilasida qaynona kelin o'rtasida bo'layotgan tushunmovchiliklarni o'rganishda ularning hududiga biriktirilgan katta inspektor Marhamat Pirmatovaning aytishicha, yosh kelinchakning homilador vaqtida unda kechayotgan psixologik o'zgarishlar ham oila a'zolariga bo'lgan munosabatlarga ta'sir ko'rsatgan. Qiz bola bo'lib boshqa bir uyga keldi, o'shani ob-havosida ozgina o'rgana olmayapti. Shu holatlari bo'lib o'tgan, shu ko'nikish holati qiyin kechgan bu kelinimizni. Hozir bizani yordamimiz bilan, o'sha psixologimiz yordamlari bilan hozir shu kelinni oilasi muammosi yechildi deb aytsam bo'ladi. Hozirgida ijobiy natija bergan. Aslida har bir oilada uchrashi mumkin bo'lgan arzimagan sabablar, tushunmovchiliklar oqibatida yosh oilalarning ajrimlargacha borish holatlari kuzatilayotgani hech kimga sir emas. Birgina Toshkent shahri misolida qaraydigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan 6 oy davomida oilalardagi ajrimlar soni 2223 tani tashkil etgan. Buning natijasida esa 869 nafar onalar farzandlarini yolg'iz o'zi tarbiyalashga majbur bo'lmoqda. E'tibor qiling, yana 1168 nafar oila ajrim yoqasiga kelib qolgan deya hisoblanmoqda. Xo'sh, bunday vaziyatda oilalarni saqlab qolish uchun qanday choralar ko'rish lozim? Ayollar bilan yuzaga kelayotgan muammolarni o'rganish, ularga huquqiy va psixologik yordamlar ko'rsatish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tasarrufidagi 77 ta ichki ishlar bo'limlarida xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor lavozimlari tashkil etildi. Ichki ishlar tizimida profilaktika inspektorlari erkak xodimlardan tashkil etilgan bo'lib, mahallalarda shtat birliklarimiz bor edi bunga qadar. Lekin har bitta ayol ham, har bitta huquqbuzarlik sodir etgan qizlarimiz ham o'sha erkak profilaktika inspektorlariga o'z muammolarini, o'sha sodir etgan huquqbuzarlikda oqibatlarini to'g'ri tushuntira olmasligi, qaysidir ma'noda o'zbek ayollariga xos ibo-hayo bilan ma'lumot bera olmasliklarini ham inobatga olgan holatda bizning inspektorlarimiz ularga do'stona, kerak bo'lsa ayol sifatida to'g'ri tushungan holatda yordam berib kelishini tashkillashtirganmiz. Yunusobod tumanining Nurmakon mahallasida istiqomat qiluvchi Halima opaning aytishicha, 3 xonali uyda 8 jon, ya'ni 3 nafar oila istiqomat qilib keladi. 2 nafar kelin bilan tor uyda murosayu madora qilib yashash, qolaversa kelin qaynona o'rtasidagi muammolarga tashqaridan yechim izlash oila bekasi uchun or-nomus hisoblangan. Ammo kasalni yashirsang istmasi oshkor qiladi deganidek, ushbu oilaning muammolari ham mahallaga chiqqach faollar va inspektorlar ko'magida o'z yechimini topdi. Qayerga borsam ekan, nima qilishim sam ekan deb yurib, masalan o'zim ham ko'p oilali, ana 8 ta 10 ta balasi borlar bilan gaplashib, ulardan maslahat olib, ha hayotda manqa bo'lar ekan deb o'zim tinchitib yurdim, lekin baribir mana shu mahalladan kelib chiqib, mana shunaqa qilib oilalardan xabar olib yursa, u juda boshqacha narsa ekan. Shu kerak. Ko'p menga o'xshab dardini aytolmay yurganligi kerak. Kelinga ham yosh, ularga ham nasihat qildi. Ularning nasihatlaridan keyin bizlar ancha bizda o'zgarish bo'ldi. O'zim ham tushunishga harakat qildim. Baraka topsin. Bolalarim navbatga turgan uy olishga hamma beryapti. O'shatdan endi mana katta kelinimga uylar olamiz. Bugungi kunda xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar va mahalla faollarining uyma-uy yurib, oilalarda yuzaga kelayotgan muammolarni o'rganishlari, mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda olib borilayotgan ishlar sabab 2019-yilning o'tgan 6 oyi mobaynida og'ir turmush sharoitiga tushib qolgan ayollardan 716 nafari uy-joy bilan ta'minlangan bo'lsa, 2420 nafariga tibbiy xizmatlar ko'rsatilib, 494 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi.